O'zbekistonda eng ko'p foydalaniladigan va eng ko'p, menimcha, sotiladigan mashinalardan biri Damas mashinasi. Universal mashina, odam tashisa ham bo'laveradi, yuk tashisa ham bo'laveradi. Juda ko'p ishlarda foydalansangiz bo'ladi. Bu mashinaga biz propan qo'yib berganmiz. To'laqonli standart Yevro 2 ga javob beradigan. Bunday qaraganingizda balon ko'rinmaydi ham. Ha, yaqinlashtiramiz. Bilasizlarmi, ko'rasiz, atak uzoqdan qaraganingizda ko'rinmaydigan qilib qo'yib berganmiz. Eng qizig'i, bundan oldin akalarni tog'asiga qo'yib bergandik bitta mashinasiga. Labosi. U qalay yuryapti, aka? Zo'r yuryapti, aka. Hidlar Hid xushi? Yo'q, hammaga tavsiya qilamiz. Gaz turishi ham chiroyli. Yaxshi? Ha. Hayajonlanmayapsiz endi videodan, aka? Yo'q, yaxshi. Ha? Bir marta bo'ldi, xolos, yetadi. Akaga eng qizig'i, bundan oldin qanaqa qilib gapirishdi, boshqa qilishdan hayajonlanyapti. Hayajonlanmang, aka, dedim. Sizni bizga beradigan fikringiz muhim, dedim. Va aka bilan kelishilgan holatda fikrini bildik. Biz bu mashinaga, aytganimdek, akalar, Yevro 2 standartlariga to'laqonli javob beradigan qilib qo'yib berganmiz. Турецкий редуктор klapanlarimiz ishlaydigan va ayniqsa 301 включатель lar bilan qo'yib berganmiz. Ham нейтралка, ham gaz, benzin o'zida. Endi mashinani yurgizamiz. Bismillah. Bitta замок ka yarimta bilan yuradigan qilib, xudo xohlasa, chiroyli qilib bitkazib berganmiz. Mashinamiz gaz yurib turgan holatda, eng qizig'i, ko'rinib turadigan datchiklar ham birga qo'yib berganmiz. Eng qizig'i, bu mashinaga doim biz har doim imkon qadar har bitta mashinamizga шумка qilishga harakat qilamiz va bunga ham orqasiga шумка larni qo'yib berganmiz. Aka, ish sifati yoqdimi? Yoqdi, hammaga Ha? tavsiya qilamiz. Bemalol, ha, xudo xohlasa. Bundan oldingi Labo ham yaxshi yurganligi uchun уверен bo'lib kelgansizlar, to'g'rimi? Mhm, shunaqa. Akalar, sizlarga ham shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib, Gazpro servisiga tashrif buyuring. Bizni manzil Andijon shahrida, Asaka Andijon yo'nalishida, Gulishanning yangi yo'lida, Mirzo Foto 2 ro'parasida. Agar rosa qiynaladigan bo'lsanglar, shunchaki Yandex kartaga yoki Google kartaga Gazpro deb yozadigan bo'lsanglar, albatta biz manzilga kelib chiqadi. Sizlarni Gazpro servisida kutib qolamiz. Salomat bo'lishga majbursizlar.